Xiaomi yordamchi kompaniyasi Redmi 28 yanvarda Redmi Note 11 smartfonlarini taqdim etdi. Hozir sizga Redmi Note 11, 11 Pro, 11 Pro 5G va 11S smartfonlari bo'yicha barcha yangiliklar va narxlar haqida 5 daqiqada aytib beramiz. Bir piyola choy qo'ying va o'zbek ona tahlilini boshlaymiz. Tadbirni Xiaomi o'z natijalari bilan maqtanishdan boshladi. Ularga ko'ra, hammasi bo'lib 240 milliondan ko'p Redmi Note smartfonlari dunyo bo'ylab sotilgan. Ushbu raqamni undan ham ko'paytirish va ko'proq odamlarga hamyonbop smartfon yetkazish maqsadi bilan Redmi Note 11 smartfonlar seriyasi taqdim etildi. Smartfonlar 4 xil rangli bo'ladi. Ular grafit kulrang, qutbli oq, Atlantic ko'k va yulduz ko'k. Nomlarni biz o'ylab topmadik, hamma da'volar Xiaomi'ga. Aytib o'tish kerak, butunlay tasodifga ko'ra, yangi Note smartfonlari xuddi iPhone 13 ga o'xshash keskin qirralarga ega. Qurilmaning orqa qismi butunlay oynadan qilingan bo'lib, biroz chiqib turadigan kamera sistemasiga ega. Smartfonning o'ng tarafida barmoq skaneri, pastki qismida quloqchinlar, ya'ni naushniklar uchun audio port va tepa qismida esa AirPort joylashgan. AirPort orqali smartfoningizni pult sifatida ishlatishingiz mumkin. Smartfon ikkita dinamikka ega. Biri smartfon tepa qismida, ikkinchisi esa pastki qismida joylashgan. Bu bilan siz kinolarni stereo ovoz bilan ko'rishingiz va albatta PUBG'da qadamlarni ikkala tarafdan eshitishingiz mumkin. Qurilma qalinligi 834 mm bo'lib, og'irligi 204 gram. IP53 sertifikati tufayli smartfon changdan va suv sachrashidan qo'rqmaydi. Ikkala smartfonlarda Note 11 Pro va 11 Pro 5G'da 108 megapiksellik kamera o'rnatilgan bo'lib, u 108 million piksellik rasmlarni olish qobiliyatiga ega. Bunga qo'shib, smartfonlarda ultra keng va makro kameralar ham bor. Redmi Note 11 Pro 5G'da esa ushbu 3 ta kameraga qo'shib, chuqurlik sensori ham mavjud. Chuqurlik sensori rasm olayotganda orqa fonni xiralashtirish uchun kerak. Lekin hozirgi paytda bunday sensorga ega bo'lmagan smartfonlarda ham bunday effektni qo'llash juda oson. Makro kameralardan foydalangan holda rasmni 100 barobar yaqinlashtirish va juda kichik narsalarni bemalol rasmga tushirish mumkin. Redmi Note 11 Pro va 11 Pro 5G smartfonlari bir xil 667 dyumli Super AMOLED ekranga ega. Ekran 120 GHz o'zgarish tezligida ishlay olishi bilan mobil gamerlarni xursand qiladi. O'zingiz oddiy 60 GHzlik ekran qanchalik 120 GHzlik ekrandan farq qilishini ko'rishingiz mumkin. Smartfon xarakteristikalari haqida gapirishdan oldin eslatib o'tamiz. Agar siz texnologiyalarga qiziqsangiz va shunday video tahlil va qo'llanmalardan ko'proq ko'rishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Endi smartfon xarakteristikalari haqida. Redmi Note 11 Pro 5G yangi Snapdragon 695 protsessorida ishlaydi. Protsessor 5G tarmoqida ishlay oladi va bu bilan smartfon nomidagi 5G so'zini oqlaydi. Smartfonlarning kuchini tekshiradigan va solishtiradigan mashhur ilova AnTuTu'da ushbu protsessorga ega smartfonlar 500949 ball to'playdi. Bu degani, PUBG, Call of Duty va boshqa o'yinlarni ushbu smartfonda bemalol eng katta sozlamalar bilan o'ynash mumkin. Note 11 Pro'ning o'zi esa MediaTek Helio G96 protsessoriga ega. Ushbu protsessor Snapdragon 695'dan ko'ra ancha kuchsizroq va AnTuTu'da 336175 ball to'playdi. Ikkala smartfon 5000 mAh akkumulyatorga ega bo'lib, 1-2 kun bemalol quvvatlanmasdan ishlay oladi. Smartfonlar 67 wattli turbo quvvatlanish texnologiyasiga ega va smartfon bilan birga shunday tezlikda ishlaydigan quvvatlagich yoki o'zimizning til bilan zaryadka beriladi. iPhone'lar va hatto oxirgi Samsung smartfonlari bilan birga zaryadkalar berilmasligi sababli Redmi smartfonlari bilan oddiy emas, balki turbo tez quvvatlaydigan zaryadka berilishiga katta urg'u berildi. Ikkala smartfonda NFC texnologiyasi mavjud. Bu degani, terminallarda telefoningiz bilan to'lov qilishingiz mumkin. Bunga qo'shib, smartfonlarda Wi-Fi'ni so'nggi 6-chi avlodi o'rnatilgan. Oldingi standartga qaraganda ushbu Wi-Fi standarti 38% tezroq ishlaydi. Ko'rgazma oxirida Xiaomi Redmi Note 11 va 11S taqdim etildi. Note 11S da xuddi Note 11 Pro va Pro 5G kabi 108 megapiksellik kamera o'rnatilgan. Afsuski, Note 11 ning o'zida esa atigi 50 megapiksellik kamera.
Ikkala smartfon ultra keng, makro va portret rasmlarini olish qobiliyatiga ega. Smartfonlar 643 dyumli super emas, oddiy AMOLED ekranga ega bo'lib, 90 GHz o'zgarish tezligida ishlaydi. Note 11 va 11S akalariga o'xshab, ikkita dinamikka, yonda joylashgan barmoq skaneriga, AirPortiga va 5000 mAh akkumulyatorga ega. Note 11 Pro va Pro 5G dan farqi esa quvvatlanish tezligida. Ushbu smartfonlar 33 Watt tez quvvatlanish texnologiyasiga ega va smartfon bilan birga aynan shunday zaryadga beriladi. Smartfonlar narxlari quyidagicha: Note 11 179 dollardan, 11S 249 dollardan, 11 Pro 299 va 11 Pro 5G 329 dollardan sotuvga chiqdi. Ushbu narxlar Redmi tomonidan belgilangan rasmiy narxlar bo'lib, bozor narxlaridan biroz farq qilishi mumkin. Barcha smartfonlar xarakteristikasini ekraningizda ko'rib turibsiz. Istasangiz, videoni pauzaga qo'yib, smartfonlarni o'zingiz solishtirishingiz mumkin. Ko'rgazmani MIUI 13 taqdimi bilan yakunlashdi. U ham butunlay tasodifga ko'ra, xuddi Applening iOS 14 operatsion tizimiga o'xshaydi. Nima deb o'ylaysiz, Note 11 smartfonlari sotib olishga arziydimi? Siz ushbu smartfonlarni ishlatib ko'rganmisiz? Izohlarda fikrlaringiz bilan bo'lishing. Aytganday, bizda texnologiya ishqibozlari uchun maxsus Telegram kanalimiz bor. Agar siz texno yangiliklarni, yangi ixtirolarni va qiziqarli video qo'llanmalarini birinchi bo'lib ko'rishni istasangiz, kanalimizga marhamat. Video tagidagi havola orqali Telegram kanalimizga o'tishingiz mumkin. Savollaringiz va g'oyalaringiz bo'lsa, bemalol izohlarda yozishingiz mumkin. Hammasiga javob berishga harakat qilamiz. Texno yordam kerak bo'lsa, Telegram guruhimizga marhamat. Ushbu videoga like qo'yishni unutmang. Siz bilan tezda va keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.